Andijon viloyatida haydovchi zil rusumli transport vositasini boshqarib ketayotib, uxlab qolishi oqibatida yo'l markazida joylashgan elektr temir ustuniga urildi. Bu haqida viloyat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xabar berdi. Ma'lumotlarga ko'ra, 3-noyabr kuni soat 22:15 atrofida Andijon shahar Madaniyat mahalla fuqarolar yig'ini Oltinko'l ko'chasida 1963-yilda tug'ilgan haydovchi o'zining zil 130 rusumli yuk transport vositasini boshqarib ketayotib, uxlab qolgan va qatnov qismining o'rtasidagi elektr temir ustuniga borib urilgan. Ushbu yo'l transport hodisasi oqibatida haydovchi yengil tan jarohati olib, Andijon shahar shifoxonasiga murojaat qilgan. Mazkur holat yuzasidan hozirda Andijon shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda.